Assalomu alaykum. Texnologik taraqqiyot shiddati, globallashuv ko'lami hayot sur'atini oshirib, bu chegaralarni bekor qilyapti. Bu o'z navbatida jamiyatga, odamga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Asabiylashish, sabrsizlik, betoqatlik kabi holatlarning asosi shunda bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yana ham bu masala ko'proq mutaxassisga yo'q. Bugun ushbu mavzuda tibbiyot fanlari nomzodi nevropatolog Shukrulla Jalilov bilan yuzma-yuz gaplashamiz. Ko'rsatuvimizga xush ko'rdik. Rahmat. Haqiqatda juda ko'p kasalliklarning boshi bu asabiylash hisoblanadi. Hayot juda tez va shiddat bilan rivojlanyapti va bu o'z navbatida har birimiz oldimizga katta-katta mas'uliyatli rejalarni, oldimizga ko'p yumushlarni qo'yyapti. Va bu yumushlarni biz hayotda oqimiga mos ravishda tez, jadal yetishga harakat qilamiz va bu albatta stressga olib keladi. Demak, asabiylashishdan qutulishda asosiy yo'li hayotiy voqealarni tezlashtirmaslik kerak. Tezroq natijaga erishish uchun o'sha rejalarni yechishda hayotni shu reja bo'ylab oqadigan tez oqimga tushib olish kerak. Oqimga qarshi tushsa ham oqim bo'ylab tushsa ham bu juda katta stressga olib keladi. Ham jismonan stressga olib keladi, ham ruhan stressga olib keladi va buning oqibatida shaxs sinib qolishi, orzulariga erisha olmasligi, ko'ngli sovib ketishi mumkin. Sizning orzularingizga mos tushadigan yaxshi kollektivga tushish kerak va shunda o'sha kollektiv bilan birgalikda, demak, bitta maqsadni qo'yib, asabiylashmasdan tez orzularingizga erishasiz. O'sha kollektiv yo'q bo'lsa-chi, unda shunday kollektivni yaratish kerak. Yakka otni changi chiqsa ham donga chiqmaydi deydi. Shuning uchun yaxshi kollektivni yarata olish bu dunyoda, demak, stresslarsiz yashashning, o'sha hayotning jadal rivojlanishiga qarshi tura olishning bir yechimi hisoblanadi. Mana sizning oldingizga bemorlar keladi-da, juda ko'plab bemorlar keladi, bundan xabarimiz bor. Har bir bemorning ko'nglida, yuragida shu tanasiga yopishgan darddan qutulish, forig' bo'lishda o'shani maqsad qiladi. Sizni oldingizga kelgan bemor bilan birinchi marta qanday munosabat, muloqotni yo'lga qo'yasiz, qurasiz? Meni bemorlar bilan ko'rishim, bemorlarni davolash usullarim ko'pincha xalqda populistik jihatdan o'sha tarqalgan umumiy qoliplardan tubdan farq qiladi. Men avvalo bemorlarni ko'rishda doim xushmuomalalikni birinchi o'ringa qo'ymayman. Birinchi o'ringa intizomli davolanishni qo'yaman. Ko'p holatlarda shirin gap kerak dedi. Shirin gap bilan bemorni yaxshi qilib olgan dedi, yaxshi qilib bo'lgan dedi, men tonnalab shirin gap berardim. Shirin gapga aldanib qolmaslik kerak. Meditsinada hamma narsani ochiq oydin aytib, bemorning holatini his qilib turish kerak. Kerak paytda bemorni qo'rqitish kerak. Agar bemor kasalligiga befarq bo'lsa, agar qo'rqib ketgan bo'lsa, bemorni kerak paytda un bilan, demak, biz jonli muloqotda bo'lamiz. Demak, uni kasalligiga ozgina umid berish kerak va bu kasallikning yechimi bor, chunki hozirgi kunda juda ham fan texnika rivojlanib ketgan degan sharoit alpozda, demak, unga bir motivatsiya va ruh berish kerak. Ayniqsa mana yosh bolalarni davolayotganimizda juda ko'p bolalarda kasalliklarda onalarda xatolari tufayli kelib chiqadi. Onalar parvarishni bilmaydi. Ha, uni turlari bor. Ortiqcha mehribonlik, birinchi va ikkinchi darajali narsani farqiga bormaslik, e'tiborsizlik, noto'g'ri ovqatlantirish, noto'g'ri kiyintirish, buni oqibatida bolaning kasalligi kuchayib boradi. Biz ular uchun alohida xavfli onalar guruhi tuzib qo'yganmiz va xavfli onalar guruhini ham shu muloqotga kirishib o'zgaradigani bor, o'zgarmaydigani bor. O'zgaradiganini olib qolib, sekin-sekin ularni bolaga parvarishiga bo'lgan munosabatni o'zgartiramiz va bolaning shifosi har doim parvarishdan boshlanishini qilib o'rgatamiz. Tashxis masalasida yuqorida gapirib o'tdingiz. Ko'p eshitamiz. Falon markazda mana shunday tashxis qo'ygan ekan, bizga kelganda boshqacha tashxis qo'yildi. O'sha markazda noto'g'ri davolangan ekan ancha vaqt.
bizga kelganda yoki to'g'ri tashxisni natijasida davo topyapti. Natijaga erishyapmiz degan fikrlar ko'p eshitamizda. Nimaga mana shu tashxis qo'yish masalasida hamma joyda har xillikni kuzatish mumkin? Buni sabablari nimada? Bütün dünyada bütün vrachlar, shifokorlar qabul qilingan yagona tashxis nomlari va qoliplari mavjud. Ko'pincha yagona qoliplar, yagona nomlar o'sha bemorni tanasidek bo'layotgan bir bütün holatni yetarli darajada ochib bera olmaydi. Endi biz har bir shifokor avvalo natija uchun ishlaydi. Bizdan bemor natija talab qilib keladi. Shuning uchun natija talab qilib kelgandan keyin biz o'zimiz tekshirib, o'zimiz tashxis qo'yamiz. Va albatta o'sha dunyo standartlariga mos bo'lgan talab qilingan rasmiy tashxislarni qo'yamiz. Va bu tashxislar boshqa tashxislardan farq qilishi mumkin yoki o'xshash bo'lishi mumkin. Shuning uchun shunaqa fikrlar bo'ladi. Va bu tabiiy. Siz bemorni to'g'ri davolayotgan bo'lsangiz, bemor birinchi kundanroq o'zida ijobiy o'zgarishlarni sezish kerak. Shu demak sizni tashxisingiz isbotlaydi. Agar siz bemorni yaxshi o'zgarishlarni sezmayotgan bo'lsangiz, demak tashxisingiz noto'g'ri, u tashxisni o'zgartirish kerak. Demak, ishni boshida noto'g'ri yondashilgan bo'ladi-da. Doim vrach to'liq mas'uliyatni o'zini bo'yniga olib, o'zi tashxis qo'yish kerak. Davolanish qoliplari alohida, standart, bir xil, lekin shu qoliplar ichida ham o'ziga xos nisbatlar, o'ziga xos ijodiy siljishlar mavjudki, bemorning imkoniyatlaridan, uni tanasidagi individual holatlardan kelib chiqib va mana shu holatlar albatta demak bemordagi demak shifoni ta'minlab beradi. Tana bir butun tizimda, shuning uchun yurakda alohida, jigarda alohida, miyani alohida, ichakda alohida davolab bo'lmaydi. Har doim tana bir butunligini esdan chiqarmaslik kerak. Ana o'shanda yaxshi natija bo'ladi. Yotini bitta gapi bor. Umid hatto qabr yoqasida ham yashaydi. Shu ma'noda bemorlarga umid ulashish, ya'ni ularni dardiga shifo topishida umidvor qilish ularni. Kasalligi qay darajada shifo bo'ladi? Hozirgi paytda O'zbekistonda vrachlarimiz umid berishdan qo'rqib qolgan. Agar umid bersiz, sen kafolat beraman deding-u, sen meni aldab pulingni olyapsan deydi-da, shuning uchun yozadigan joyga yozib tashlaydi. Bu real holatda inson umid qilish kerak. Agar siz yashasangiz, tirib qolishga umid qilsangiz, hayot sizni foydangizga o'zgaradi, ya'ni tuzalasiz. Asab tolalari, hujayralari butun tanamiz bo'ylab joylashgan. Siz bilan bir ko'rsatuvgacha gaplashganimizda asab tolalari joylashgan joy bu odamni joni, jon joyi deb aytgandingiz. O'sha bosh miya va orqa miya kasalliklarini kelib chiqish omillari nimalarga bog'liq? Insonni inson qilib turadigan narsa bu insonning miyasi. Insonni asab tizimini saqlaydigan, shunga to'xtaladigan bo'lsak, inson ham ximiyaviy, ham fizikaviy muhitda yashaydi. Biz yashagan ximiyaviy va fizikaviy tashqi ta'sirlar hammasi insonda hayot uchun me'yoriy komfort holatida bo'lish kerak. Ana o'shunda, demak, biz uzoq umr ko'ramiz. Shuning uchun temperatura rejimini saqlash, og'irlik, yengillik rejimini tashlash, jismoniy yuklama berish, iste'mol qilinayotgan ovqatlarni ximiyaviy tanamizga bezararligini ta'minlash, uxlash, mehnat qilish, bularni hammasini demak, agar me'yoriy darajada ushalsa, organizmda qayta tiklanish imkoniyatlari bor. Bu bir tartib, intizom bilan yashash tarzini yo'lga qo'yish demoqchisizda? Albatta. Endi tartib, intizom deganda, tartibni, intizomni qattiq ushlash ham o'zi tana uchun stress. Bizi o'ta aqlli, donishmand miyamiz, shu bizi qalbimizni ehtiyojlarini muammolarsiz qondirish uchun yashaydi. Endi bizi qalbimizni ehtiyojini boshqarib turishimiz kerak.
kalpte irkin koyuşam kerek. Lekin miyor derecesinde. Ve daim kalpke aklan başkaru berip turuş kerek. Aslında kasallikning hammasi ham yomondi. Miya kasalliklari ichida epilepsiya maqomiga ega bo'lgan kasallik bor. Buni davolash imkoniyati bormi? Va qanday davolash usullaridan foydalanish to'g'ri bo'ladi? Epilepsiyani mana hozir ham asosiy davolayotgan bemorlarimiz bosh miya materiali, bosh miya to'qimalari qo'poz buzilishi oqibatida kelib chiqadigan kasalliklarni davolaymiz. Epilepsiyani davolashda o'zining sir asrorlari bor. Epilepsiyani davolash uchun taxminan bir bütün dünya bo'yicha 100 ga yaqin dori bo'lsa, epilepsiyani ham 100 dan ortiq turi bor. Va har bir turi uchun o'zining dorisini berish kerak. Turini aniqlash uchun shu bemorni talvasalarini klinik namoyon bo'lish. O'zi epilepsiya mushak qisqarishlari bilan kechadigan holat. Buni haqiqiy chin o'zbek tilida talvasa deydi. Tutqanoq degan so'z ham bor, tutib qolish. Agar tutqanoqlar, ya'ni talvasa tutqanoqlari 2 kun mobaynida 1 2 3 marotaba tutgan bo'lsa, bu ju epilepsiya degan diagnoz qo'yish mumkin degan. Masalan, kamroq uchrasachi, 1 kunda 1 marta bo'lsachi. 1 kunda 1 marta bo'lsa ham bu epilepsiya. Endi umrining oxirigacha 1 marta shunaqa 2 3 kun bo'lgan bo'lsa, ju epilepsiya. Va bu davolanishga muhtoj. Tutqanoqni turiga qarab dori darmonlarini berish kerak. Shunda yaxshi natija beradi. Turini aniqlashda avval qo'llanilayotgan klassifikatsiyalarda epilepsiyani videoroliklari hisobga olinmagan. Tomografiyadagi buzilishlar hisobga olinmagan. Epileptiklarda videorolik klassifikatsiyasini yaratganmiz hamda tuzilmalaridagi muammolarni ham klassifikatsiyasini yaratib bundan samarali foydalanamiz va bizga kelgan 100 ta tutqanoqda taxminan 75-80%ini turini aniqlay olamiz va shunga yaxshi natija ola olamiz. Epilepsiya kasalligini doimiy davolash talab etiladi. Epilepsiyani shunaqa turlari borki, 60-65% o'z-o'zidan yo'qolib ketishi mumkin. Agar yosh bolalarda bo'lsa, to'g'ri davolansa. Lekin ba'zi bir turlari bor, umuman shifo topmaydi. Bunga 5 xil, 6 xil epilepsiyaga qarshi dori-darmonlar ishlatiladi, lekin shifo topmaydi. Bu holatlarda farmakorezistent turi deb aytiladi. Farmakorezistent turini ham bir qism davolash usullari bor, lekin bular baribir juda qiyin. Endi epilepsiyani agar genetik mutatsiya oqibatida kelib chiqqan turi bo'lsa, buni ancha davolash qiyin. Nima deb tushunsak bo'ladi? Genetik mutatsiya degani shu genlarda avloddan avlodga o'tish oqibatida bosh miya hujayralarida, neyronlarida shu talvasaga tayyorgarlik bo'sag'asi pasayib ketib, ma'lum bir guruhdagi hujayralar birgalashib epileptik o'choq hosil qiladi. Har qanday yumush, har qanday mashg'ulotga har birimiz o'zimizga xos tarzda yondashamizda. Albatta. Shu nuqtai nazardan siz bemorni davolashda o'zingizga xos bo'lgan uslubingiz bormi? Meni bemorni davolashda xos bo'lgan uslublarim qat'iy va o'zgarmas. Birinchi uslubim bemorga aytaman, davosi yo'q kasallikni o'zi yo'q deyman. Ikkinchisi yondashuv har qanday davoni turmush tarzingdan boshladiman. Uchinchisi bu terminni men birinchi marotaba 23 yil avval kiritganman. Har bir kasallik uchun o'ziga xos tejamkor turmush tarzi bor. Shu tejamkor turmush tarzini bajarishing kerak. Mana shu tejamkor turmush tarzini izohlab bering. Har bir kasallik uchun o'ziga xos tejamkor turmush tarzi bor. Masalan, qandli diabet uchun tejamkor turmush tarzi asabiylashmaslik, moddiy boyliklarga hirs qo'ymaslik, moddiy boyliklarimni yo'qotib qo'yaman demaslik, hamda uglevodlarni kam iste'mol qilish, ko'p harakatlanish, ko'proq o'zini maqtash, bu demak o'sha qandli diabet uchun tejamkor turmush tarzi. Tejamkor turmush tarzi masalasida mana gaplashyapmiz, bu asab tizimi kasalliklarini davolashda qanday ta'sir? Asab tizimi kasalliklari davolashda bu hammadan ham ahamiyatliroq. Nevroz kasali bilan og'rigan inson o'ziga kelayotgan informatsiyani boshqarish kerak.
Çünkü her bir informasiya onu asabını buzup koyuşu, nevrozunu hurucuya alıp koyuşu mümkün. Şunun için özüge yokmayan informasiyalarda evvelden bilip alıp, şu informasiyalardan nar yürüyüş gerek. İkincisi, şunaki informasiya kep bo'lgan paytda şunu darhol to'xtata olishni biliş gerek. Mesela, mende nevroz bor, nevroz oilamga bog'liq. Ve siz men bilan suhbatda oilamga bog'liq bo'lgan qiziqarli informatsiya aytmoqchisiz. Lekin men sizni darhol to'xtataman o'zimga qulay. Çünkü o'sha qiziqarli informatsiya oqibatida menga yomon informatsiya ham kirib kelishi va meni nevrozimni qo'zib qo'yishi uchun darhol to'xtataman, aka davom etmang, bu menga yoqmaydi deb. İkinciden, şu nevroz kasalligiga olib keluvchi, demek nevrozlik sezuvchanligi oshib ketadi. Shuning uchun yomon hidlar, bir shovqinlar, to'polonlar, na o'zimni narob yurishim, yaxshi uxlashim, ertalabdan kechgacha o'zimni maqtashim, yaxshi insonlar davrasida bo'lishim. Bu demek nevrozi bor insonlar uchun tejamkor turmush tarzi. O'zi nevrozni nima keltirib chiqaradi? Nevrozda alohida, har bir nevrozda alohida yagona sababi bor. Faqat u hammamiz uchun har xil. Bu qalb bilan aqlning kelishmasligi. Nevroz kasalligi, shundan keyin nevroz kasalligi insonni taqdiriy orzu-umidlarini amalga oshmasligi hisobiga kelib chiqadi. Masalan, deylik, yaxshi ko'rgan yigitiga turmushga chiqa olmadi, yaxshi ko'rgan qiziga uylana olmadi, yoki bir narsaga erishmoqchi bo'lganda sog'lig'idan zarar ko'ryapti. Demak, bu kasallikni oldini olish uchun nima qilish kerak? Orzuni to'g'ri qo'ysa, taqdiriy orzuni, shunda nevroz bo'lmaydi. Yangi kasalliklarning paydo bo'lishi, kasalliklarning yosharishi ekologik holatni buzilishi bilan ham bog'liqdi. Albatta. Ekologik holatni buzilishi asab kasalliklariga qay darajada ta'sir qilyapti? Ekologiyani buzilishi bütün tananı zayıflashishiga olib keladi. Zayıflashgan tana zayıflashgan avlodni yaratadi. Bosh miyani chandiqli kasalliklar ko'payib ketgan. Shuning uchun ekologiya juda ham muhim rol o'ynaydi. Ekologiyada mana suvni buzilishi buyrak kasalliklariga olib kelyapti. Havoni buzilishi o'pka kasalliklariga. Ovqatlardagi juda ham ko'p modifikatsiyalash. Masalan, hozirgi un avvalgi unlardan juda ko'p farq qiladi. Juda ham genetik modifikatsiyalangan. Va bular endi tanaga singishi qiyin bo'lyapti. Yosh bolalarni ko'rsangiz, sun'iy ovqatlanishga o'tgan, ruhiy va jismoniy rivojlanishdan orqada qolgan. Mikrosefaliya kasalligini davolash ishlaydigan maxsus o'simlikli mazlarimiz bor. Bir doktor aytayaptiki, qanaqasiga dedi, bu maz dedi, suyak do'stri beradi dedi. Yoki qanaqasiga dedi, shu oddiy ko'kat dedi, qandli diabetni davolab beradi dedi. Tabiatdan aqlliroq va mukammalroq yaratilgan narsa yo'q. Hozirgi ishlab chiqarayotgan dorilarimizni eng samaradorliklari ham tabiiy vositalar asosida qurilgan. Agar tabiiy o'simlikdan olingan, tabiiy vositadan olingan bo'lsa, uni shifobaxshlik darajasi yuqori. Sun'iy sintez qilingan bo'lsa, u qiyinroq. Shuning uchun hozirgi paytda o'sha tabiiy dori-darmonlardan olingan har xil surtmalar, ekstraktlar, nastoykalar bu kimyoviy olingan dori-darmonlardan ba'zi bir holatlarda samarasi yuqori va lekin zarari ham kam. Lekin kelajakda meditsina qanday rivojlanadi degan savol berishingizni xohlar edim. Ya u savolimiz bor hali. Bormi? Hozirgi savolim mana intervyuga tayyorlanish jarayonida siz bilan qilingan suhbatlar eshitdim-da, o'shalarda birida aytgansizki, men kitoblarda o'qimagan bir uslubdan foydalanaman davolashda degansiz. Agar u kitobdan o'magan bo'lsangiz, buni qayerdan o'rgangansiz? Ha, men bunday demoqchimanki, vrach amaliyotida kitobda yozilmagan sir asrorlar juda ko'p. Kitobda yozilmagan sir asrorlar juda ko'p. Tasavvur qilingki, siz mana olim odamsiz.
kunizga 50 ta 100 ta kasal davolab yotibsiz. Ko'pincha kitob yozishga vaqtingiz bo'lmaydi. Tushundingiz? Kitob yozishga umuman vaqtingiz bo'lmaydi. Va hozirgi paytda kitob chiqaraman desangiz, juda ham ko'p vaqtingiz olib qo'yadi. Va ko'pincha o'sha kitob yozgan ma'qulmi yoki kitob yozmasdan bemor davolagan ma'qulmi degan dilemma turadi-da. Uchun davolanish mobaynida masalan 37 yillik amaliy tajribamda shunaqa ko'p narsalar. Masalan, o'sha hozir men sizga aytgan tejamkor turmush tarzi qayerda yozilgan? Yozilmagan. Tejamkor turmush tarzi shaklida yozilmagan. Bu siz tajribangizdan kelib chiqdi. Bu masalan bu narsani men 30 yildan beri foydalanaman. Lekin hali yozganim yo'q. Mana yaqinda o'sha tungi enurezlar to'g'risida klassifikatsiyani bundan bir 10 yil oldin ilmiy maqola sifatida chiqargandim, lekin uni 94 yildan beri foydalanaman. Vaholanki unga vaqt yo'q. Nimaga vaqt yo'q? Chunki bemor kelib tursa, unga qaraysizmi, kitob yozasiz. Meditsinada qolib bo'lish kerak deydi. Inson o'zi qolib emas-ku, qana qilib qolib bo'ladi. Meditsina bu san'at darajasiga ko'tarilgan bir fan bu. Ma'lumotlarga qaraganda 30, 40 va undan ko'p foizda miyasi yo'q bemorlar ham uchrab turar ekan, ammo buni davolash imkoniyatlari bormi? Endi 30-40 foiz yo'q, mayli. 85-100 foiz miyasi yo'q bemorlarni kuzatamiz. Ular o'lib ketish kerak, lekin o'lgan yo'q. Hatto miya emas, miyacha ham yo'q. Miya yo'q bo'lishi mumkin. Miyacha ham yo'q. Miyacha nima desiz? Miyacha harakatlarni ta'minlab beradigan, harakatlar tekizligini ta'minlab beradigan tana a'zosi. Yurganda o'zini tutishi. Ha, yurganda. Yurishi. Yutinishdi, qo'l oyoqni harakatini. Shu ham yo'q. Lekin davolayapmiz. Qandaydir bolada yutinish paydo bo'ladi. Qo'l oyoqlarini ishlatish paydo bo'ladi. Ota-onasini tanish ovozlari tuzilmali jihatdan paydo bo'lmaydi. Lekin ruhiy tomondan paydo bo'ladi. Endi ikkinchisi tuzilmali jihatdan ham tiklanishi mumkinmi? Ha, tuzilmali tiklanishlar ko'p ekan, reanimatsiyadan darhol keladi. 3-4 oy mobaynida miyasi 90%ga, ba'zan 100%ga tiklanganini ko'ramiz. Lekin hammada emas. 10 holatdan 4-tasi yo 3-tasi. Qolganlarda unaqa holat yo'q. Shuning uchun biz fan hali o'rganib ulgurmagan juda ko'p holatlar bor. Davolashda dori-darmonni aslo rad qilib bo'lmaydi-da. Baribir har qanday kasallikni davolashda undan doridan foydalaniladi. Albatta. Shifokor to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri dori-darmondan foydalanishni yo'lga qo'yib bersa, bu bemordan tartib-intizom bilan, ixlos bilan uni qabul qilishni talab qiladi. O'shandagina bir natija bo'ladi. Albatta. Sizni bunga munosabatingiz qanday? Qars ikki qo'ldan chiqadi deydi. Parvarish bo'lmagan joyda hech qanaqa dori foyda qilmaydi. Parvarish zo'r bo'lsa, keyin u joyda shifo bo'ladi. Shuning uchun juda ko'p narsa parvarishga bog'liq. Parvarish qiladi, natija bo'ladi. Keyin dori-darmonlar tanaga tushmasligi ham mumkin. 20 kun, 25 kunda o'limga olib keluvchi toksik allergik reaksiyalar kuzatiladi. U tanaga tushmasligidan dalolat beradi. Juda kichkina dozalarda ham. Shuning uchun bu juda qiyin masala. Keyin ko'p kasalliklarda davolashda vrachda o'ziga qaraladi. Chunki dori ishlab chiqaruvchi ham hamma narsani ipidaginasigacha yozib qo'ymaydi. Tekshiruv o'tkazmagan bo'lsa yozib qo'ymaydi. Endi ota-onalar keladida, mana u dorini dedi, mana u yoshdan boshlab deb yozibdi. Lekin dedi, bunga dedi, siz 6 yoshga ham yozibsiz, yo 6 oylikka yozibsiz dedi. Endi chet el praktikasida, umumiy vrachebnik praktikada bemorni hayotiga xavf tug'ilsa biz yozishga majburmiz. Yozishga majburmiz, chunki meditsinadagi juda ko'p qonunlar ham o'ta qat'iy emas.
qatili qilaman deysiz, bemorni yutqizib qo'yasiz. Yo'qotib qo'yishim. Yo'qotib qo'yasiz bemorni. Zaman şiddet bilen özgür yaptı. Nevrologik kasalliklerini davolashda bütün dünyada. Qanday yangi usul uslublardan foydalanilyapti? Avvallari nerv tizimleri, mesela orqa miya uzulup qolsa, bunun şifası yok deyilardi. Orqa miyanın vazifesi nima? Orqa miyanın vazifesi o'sha nerv impulslarini o'tkazib berish. Hozirgi kunda o'sha nerv impulslarini o'tkazish uchun transplantologiyadan foydalanilyapti. Bu hazır ameliyatga joriy qilinganmi? Ameliyatga bir qism holatda joriy qilinyapti, bir qismi ilmiy tekshiruv institutlarida eksperimental holatda ketyapti. Bu jarayonlar qayerda ketyapti? Bu ko'proq Yevropada, Amerikada mana shu texnologiyalar ketyapti. O'zi tibbiyot uch xil yo'nalishda rivojlanadi. Kiber texnologiyalar, genni injeneriya texnologiyalari va transplantologiya texnologiyalari. Hammasi bir-biriga uyg'unlashadi va keyingi 50 yil ichida biz hamma xalq uchun yetib boradigan kuchli tibbiy texnologiyalarga ega bo'lamiz. Suhbat uchun ijodiy jamoamiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.